Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Biz Ulug'bek Qayumov, mana hozirgina Gentrani topshirdik. Endi Qashqadaryolarga bu o'yinni вообще yorib yubordim lekin. Ismingiz nima, aka? Foziljon. Foziljon aka. Tabriklaymiz, yana telefon ham zarmi bittani topshiryapmiz. Foziljon aka. Rahmat. Tabriklaymiz aka. Yaxshi kunlar ishlating, xudo xohlasa. Rahmat. Eslab yurasiz. Nasib. Obunachilarga nima deb qo'ying endi. Men deyman, shu hammaga shunday yaxshi yaxshi yutuqlar nasib qilsin. Bundan ham obunachilarimiz ko'p bo'lsin. Rahmat. Yaxshi yaxshi sovrinlarni egasi bo'lib yurishimiz bilan nasib etsin. Xudo xohlasa, Qashqadaryo bu o'yinda yordi lekin. Ikkita mashinani ba'zi 2-3 oy ichida olib kelib topshirdik. Yanaga telefon hozir yo'lda, lekin yana bitta obunachi bor, telefon topshiramiz. Biz aka, sizga aka xohlagandek aka, o'zingiz aka mana shu moshina topshirayotganimizda aka kelib ko'ring degandik aka, lekin aka nasib qilmabdi. Videolarda ko'rasiz aka, haqiqatdan aka qabul qildingizmi telefonda? Qabul qildim. Rahmat aka, Haqiqatan joningiz omon bo'lsin aka. Hozir Gentra topshirib keldik. Sizlarga ham nasib qilsin. Hammaga omad. Aka, Rahmat, sog' bo'lasiz, Ulug'bek aka, charchamang. mayli. Xo'p. Yutuqmi bu?